davlatimiz rahbari ikki ming yigirma birinchi yil ikkinchi aprel kuni ichki ishlar organlarining jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasidagi faoliyatini yanada takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha tashkiliy chora tadbirlar to'g'risidagi qarorga imzo chekdi mazkur hujjat asosida ichki ishlar organlarida ma'naviy ma'rifiy ishlarni tashkil etish konsepsiyasi tasdiqlandi konsepsiyada beshta yo'nalish tarbiyaviy targ'ibot tashviqot ishlari psixologik ijtimoiy huquqiy faoliyat madaniy tadbirlar o'tkazish kabi yo'nalishlar belgilab berilgan shundan kelib chiqib buxoro viloyati ichki ishlar organlarida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz konseptual g'oyasi asosida tashkil etilib ularning ijrosi bo'yicha manzilli chora tadbirlar belgilandi va bir qator ishlar amalga oshirilmoqda jumladan har bir hududiy ichki ishlar organlarida 12 ta ko'rgazmali vositalardan iborat vatanparvarlik burchaklari tashkil etildi viloyat ichki ishlar boshqarmasi va barcha shahar tuman ichki ishlar bo'limlarining ma'muriy binolarida tashkil etilgan vatanparvarlik burchaklari yosh avlodlarni vatanga va kasbga sadoqatli bo'lish ruhida tarbiyalashda katta rol o'ynamoqda shu bilan birga xodimlarimizning ma'naviyatining hamda vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish hissini yanada oshirmoqda ularni ona vatanga bo'lgan hurmatini yanada yuksaltirmoqda o'z xizmat vazifalarina <laughs> vijdonan yondashishga undamoqda xizmat vazifalarini <laughs> bajarish vaqtida mardlarcha <laughs> halok bo'lgan xodimlarning <laughs> yorqin xotiralarini <laughs> yana bir bor esga olishga va yetishib kelayotgan <laughs> yosh avlodga ularning <laughs> jasoratlarini o'rnak sifatida ko'rsatishga xizmat qilmoqda ichki ishlar organlari tashkil topganligining o'ttiz yilligi munosabati bilan buxoro akademik litsey qoshida viloyat ichki ishlar boshqarmasi jasorat tarixi muzeyi tashkil qilindi hamda vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz nomli tarixiy kitob chop etildi barcha shahar va tuman ichki ishlar bo'limlari ma'muriy binolarida xodimlar uchun axborot resurs markazi kutubxonalari faoliyati yo'lga qo'yildi kitob javonlari o'zbek va jahon adabiyoti asarlari bilan boyitildi shaxsiy tarkibning jismoniy tayyorgarligini oshirish maqsadida ichki ishlar boshqarmasining yopiq sport zali kapital ta'mirlandi ichki ishlar vazirligi buxoro akademik litseyi qorako'l jondor shofirkon hamda vobkent tuman ichki ishlar bo'limlarida sun'iy qoplamali mini futbol voleybol basketbol tennis hamda barcha hududiy ichki ishlar organlarida workout maydonchalari yangidan barpo etildi xodimlar bilan muntazam jismoniy tayyorgarlik mashg'ulotlari olib borilmoqda buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkibi haftaning seshanba va juma kunlari doimiy ravishda jismoniy tayyorgarlik mashg'ulotlari bilan shug'ullanib kelishmoqda xodimlar uchun barpo etilgan workout maydonchalari xodimlarning jismonan ma'nan yetuk bo'lishlari va xizmat jangavor holatlarini baquvvat bo'lishlari uchun katta ahamiyat kasb etmoqda workout maydonchalari nafaqat ichki ishlar boshqara apparati xodimlari uchun balki barcha shahar tuman ichki ishlar bo'limlarida ham tashkil etilgan bo'lib workout maydonchalaridan xodimlar unumli foydalanishmoqda shaxsiy tarkib o'rtasida korrupsion holatlarning oldini olish maqsadida pora taklif qilgan shaxslar to'g'risida belgilangan tartibda xabar bergan xodimlarni pora miqdorining o'n barobarida rag'batlantirish tartibi joriy qilindi va bu ijobiy samara bermoqda yigirma bitta shu kabi holatlar aniqlanib xodimlar ichki ishlar vazirligi hamda boshqarma tomonidan rag'batlantirildi viloyatdagi profilaktika inspektorlari imtiyozli kredit asosida shaxsiy avtomashinalar bilan ta'minlandi hozirgi kunda xodimlarning yetmish nafariga har oyda oltmish to'qqiz million so'm ijara pullari to'lab kelinmoqda oxirgi besh yilda jamoat xavfsizligini ta'minlash tinchlik va barqarorlikni mustahkamlash jinoyatchilikka qarshi kurashda mardlik va jasorat namunasini ko'rsatgan besh yuz yetmish to'qqiz nafar xodimlar orden medal ko'krak nishoni va boshqa mukofotlar shuningdek ichki ishlar vazirligining tegishli buyruqlari bilan jami to'rt yuz o'n sakkiz nafar xodimlar faxriy yorliq esdalik nishoni va pul mukofotlari bilan taqdirlandilar davlatimiz rahbarining sohaga oid qaroriga asosan viloyat ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan yotgan ikki yuz ellik olti nafar xodimlarning ikki yuz yetmish olti nafar farzandlariga oliy va o'rta maxsus ta'lim muassasalariga o'qishga kirishda imtiyoz beruvchi tavsiyanoma va taqdimnomalar berildi shundan bir yuz o'n ikki nafar xodimning farzandlari mazkur tavsiyanomalar asosida oliy ta'lim muassasalariga davlat grantlari asosida o'qishga qabul qə, qilindi ichki ishlar vazirligi akademiyasi malaka oshirish instituti akademik litseylar bilan ishlash bo'limi modellashtirish va simulyatsiya markazi hududiy oliy ta'lim muassasalari va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan hamkorlikda muntazam ravishda maxsus kasbiy o'quv mashg'ulotlari o'tkazib kelinmoqda patrul post xizmati batalyonida zamonaviy jihozlangan o'q otish tiri foydalanishga topshirilib ikki ming o'n sakkizinchi yildan boshlab o'q dorilarning yetarli miqdorda ajratilganligi va amaliy o'q otish mashg'ulotlarining o'z vaqtida o'tkazilishi natijasida xodimlarning jangovar tayyorgarlik darajasi oshdi buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari orasida qirq bir nafar xalqaro toifadagi sport ustalari o'zbek O'zbekiston osiyo va jahon chempionlari xizmat qilib kelmoqda 2021 yilning oktyabr oyida viloyat ichki ishlar boshqarmasi terma jamoasi futbol bo'yicha ichki ishlar vaziri kubogini qo'lga kiritdi respublika tanlovining eng yaxshi profilaktika inspektori nominatsiyasida profilaktika katta inspektori kapitan xurshid amrulloyev faxrli birinchi o'rinni egalladi hamda eng yaxshi namunali ma'naviyat va ma'rifat xonasi nominatsiyasi bo'yicha g'ijduvon tuman ichki ishlar boshqarmasi ma'naviyat va ma'rifat xonasi birinchi o'rinni egalladi shu bilan birga doimiy ravishda taniqli yozuvchi va shoirlar el suygan san'atkorlar bilan madaniy uchrashuvlar o'tkazilmoqda o'zbekiston milliy akademik drama teatri aktyor va aktrisalar ishtirokidagi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar shular jumlasidan keksalarni e'zozlash ularga hurmat ehtirom ko'rsatish xalqimizga xos ezgu fazilat ushbu g'oya asosida tizimda uzoq yillar xizmat qilib kelgan faxriylar mehnatini ulug'lashga qaratilgan keksalar haftaligi tashkil etildi vatanimiz mustaqilligi va el yurt osoyishtaligi yo'lida aziz jonlarini fido qilgan xodimlarning yorqin xotirasini e'zozlashga qaratilgan ma'naviy ma'rifiy kechalar qatorida uch avlod uchrashuvlari o'tkazildi ma'naviyat marshruti loyihasi doirasida ichki ishlar organlari xodimlarining buxoroning tarixiy obidalari muzey teatr hamda diqqatga sazovor joylariga sayohatlari uyushtirildi inson aziz xotirasi muqaddas ushbu shior ostida xizmat burchini bajarish chog'ida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolari holidan xabar olinib bayramlar arafasida ularga ehtirom ko'rsatilmoqda ulug' vatan urushi qatnashchisi uzoq yillar ichki ishlar organlarida xizmat qilgan to'qson yetti yoshli ahmed bobo muhsinovning hayot yo'llari bugungi yoshlarga har jihatdan o'rnak bo'lmoqda bugun ichki ishlar organlarining barcha bo'g'inlarida xodimba ishlash tizimi amaliyotga keng joriy etildi va mutasaddi rahbarlarning aniq vazifalari belgilab berildi mazkur tizim doirasida xodimlarning ijtimoiy ahvoli xizmat va turmush sharoitlari birma bir o'rganilib aniqlangan muammolarni bartaraf etish orqali munosib sharoitlar yaratildi bu esa o'z navbatida xodimlarning shaxsiy muammolarga chalg'imasdan o'zi va oila a'zolarining ham davlat himoyasida ekanligini his qilib xizmat vazifalarini astoydil bajarishlariga ruhiy quvvat bag'ishlamoqda ma'lumot o'rnida uy joyga muhtoj xodimlar uchun ikki ming o'n sakkizinchi yilda oltmish xonadonli ikki ming o'n to'qqizinchi yilda o'ttiz xonadonli va ikki ming yigirma birinchi yilda o'n besh xonadonli imtiyozli uy joylar qurilib foydalanishga topshirildi hodimlarga uzoq muddatli ipoteka krediti asosida buxoro shahrida ellik sakkizta tijorat uylari qurib berildi hozirgi kunda oltmishta xonadonlar qurib bo'lingan va qo'shimcha ravishda yana oltmish uchta imtiyozli uy joylarni qurish ishlari davom etmoqda rahmat avvalambor mana shu ikki ming yigirma birinchi yil bizni oilamiz uchun juda quvonchli yil bo'ldi mana prezidentimiz tashabbuslari bilan ko'p qavatli uylardan biri bizga nasib qildi biz bu uchun yurtimizdan xalqimizdan prezidentimizdan va shu bilan birgalikda ichki ishlar boshqarmasi vazirligidan hamda buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasidan katta minnatdormiz bu kelgusida yana shiddat bilan ishlashga bizaga undaydi deb o'ylayman <laughs> hammalaringizga rahmat xulosa o'rinda aytish joiz buxoro viloyati ichki ishlar organlari tizimida xizmat qilayotgan har bir xodim jismonan sog'lom jangovar shay ma'nan yetuk eng muhimi vatan va xalqiga sadoqatlidir hamda ular bugungi kunda zimmalaridagi dolzarb va mas'uliyatli vazifalarni chuqur his qilgan holda sharaf bilan bajarmoqdalar davlatimiz tomonidan tizim va soha xodimlariga ko'rsatilayotgan rag'bat va e'tibor esa ularga qanot bo'lmoqda